İkram. Dostum, yaş mısın? Dostum. Tuzlu musun? Sen yaramaz. Oğlum ne öyle kıldın? Ne mi gel? Beni özümge kılsam bolardı ki. Abla! Bas. Nega o'zligicha hamma narsani gapiraverishadi? Biz nima kam joyimiz bor bulardan? Oyi, men Ismoil akani shunday ko'rib chiqay. Mayli, bor. Sizlarni bilmadim-u, men bunga ortiq chidolmayman. Alo. Aha. Boraman, boraman hazır. Hop, hop. Bir minutga qara bor. Hop. Check. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara. Men ishga borishim kerak. Hujjatlar bo'yicha chaqirishdi. Ha. Sen ana ish qildingmi? Qaysi ish? Pulni so'radingmi? Voy. Dadasi. Endi o'zlariga kelgan bo'lsalar, endi ko'zlarini ochdilar. Qanaqa qilib so'rayman? Hozir mavrida emas-ku. Hozir bu haqda o'ylasam noqulay bo'lsa kerak. O'shaning uchun men senga. Shuning uchun men senga aytgandim. Baxtliroq so'ragandim. Bitta ish bilmaysan. Bo'pti. Men ishga ketdim, kechgacha qolaman. O'zing borarsan uyga. Bo'pti. Ha.
Keling opa. O'tiribsanmi? Ha. Qolganlar qani? Ovqatlanishga tushib ketishdi. Senchi? Qornim to'q. Pochcham ketdilarmi? Ketdi. Akama mashinani dabdala qilibdi. Shuni tuzatib o'zim haydasammikan? Dadam berarmikanlar, opa? Qaysi kallang bilan bunaqa gaplarni gapiryapsan? Anita akang o'lim bilan olishayotibdi. Sen mashinani o'ylayapsanmi? Ey, erkakligini qo'y endi, qop-qotta bo'lding. Kallangni ishlatgin, gapirishdan oldin o'ylab. Mol jon qayg'usida, qassob go'sh qayg'usida. O'rgildim senlardan. Men nima dedim? Jemoter. Hamma asabi. Yo, men sizlarga aytdim-ku, kemiklik shu yerga dedim. Bular kim deb o'ylayapti o'zini? Xohlagan muomlasini qilyaptimi? Tuhmat qiladimi? Dada, siz nega indamay turdingiz? Bular nega xohlagan ishini qilaverishiga yo'l qo'yib beryapsiz? Yoki nima, tilimiz qisuvmi? Bo'pti, Jim. Hozir u stressda. Uni xafa bo'lish kerak emas. Hali o'zini bosmasin, keyin gaplashamiz. Uyga hayda. Bularni uyga tashlab, ishga o'tib ketamiz. Xo'p. Ikrom aka. Siz o'zingizni o'ylang. Sog'lig'ingizga ehtiyot qiling. Siz bizga juda ham keraksiz, aka. Mana bu ishlarni o'ylamang. Hammasini o'zim hal qilaman. Siz bizga keraksiz. Rahmat. Rahmat Aliyor ukam. Boringa shukr. Shunday og'ir kunimda yonimdasan. Qo'ysiz-chi aka. Aka, bu nima deganingiz? Hamisha yoningizda bo'laman. Lekin Nosir, yuragimga xanjar urdi. Sezib turibman. Ismoil bilan bo'lgan ishda u aybdor. Bu hammasi Nosirning ishi. Ablah. Mayli, Ikrom aka. U narsalarni o'ylamang. Yana asabiylashishni nima keragi bor? Aytdim-ku, sizning sog'ligingiz bizga kerak. Siz dam oling. Bu ishlarni hammasini tagiga yetaman. Hamma aybdorlarni o'zim olib kelaman. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo'ldosh Ikrom aka, siz bo'lasizmi? Ha, bular. Ha, men. O'zlari. Bir-ikkita savollarimiz bor edi. Kim bo'lasiz? Ichki ishlar xodimimiz. Jinoyat qidiruv bo'limidan aka. Bir-ikkita savollarimiz bor edi, ruxsat bersangiz. Mayli. O'g'li Ismoil avtohalokatga uchragan kuni uni ortidan bir mashina quvgan. Shu bo'yicha savollarimiz bor edi. Mashina quvlagan deysizmi? Ha, shunaqa. Xo'p. O'sha quvlagan mashinani davlat raqamini aniqladinglarmi? Hozircha aniqlangani yo'q. Lekin qidiruv ishlari ketyapti. O'g'li Ismoilning dushmanlari bordir balkim, sizning dushmanlaringiz bordir. Endi bu savollaringizni hammasiga o'zim javob beraman. Ikrom akaning sog'liklari yaxshi emas. Qarang, tashqariga chiqib turing, 2 daqiqada chiqaman. Faqat tezroq. Xo'p, mayli. Xo'p. Ikrom aka, men bu ishlarni hammasini hal qilaman. Siz hech narsani o'ylamang. Sog'ligingizni o'ylang.
Siz bizga anchaga keraksiz. Rahmat ukam, rahmat. Mayli aka, sog'ayib ketdik. Bo'pti, xo'p, rahmat. Hozir men shular bilan gaplashib olay. Rahmat senga. Ertaga albatta kelaman. Xo'p, yaxshi boringlar. Mayli aka. Aliyor. Albatta topgin. Topaman. Yur. Ikrom aka. Bo'pti o'g'lim, yaxshi bor. Sog'ayib keting. Mayli. Xo'p. Xo'p. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamal, yaxshimisiz? Assalom. Osh xizmat nima savolingizlar bor edi? Shu Ikrom akaga savollarimiz bor edi. Xo'sh. Kimlar bilan oldi-berdilari bor? Hamkorlar bilan muammolari bormi? Dushmanlari bordir. Ismoil o'rtoqlari, do'stlari kim? Shu haqida so'ramoqchi edik. Hamkorlari kim? Shu haqida bitta savollarimiz bor edi. Tushunarli. Endi do'stim, hozir Ikrom akaning ahvollari og'ir. Bunaqa savollar berish to'g'ri kelmaydi. Baribir hamma savolingizga javob ola olmaysiz, o'rtoq komandir. Shunga boshqa kuni vaqt ajratib kelasizlar. O'zingiz kim bo'lasiz? Men Ikrom akaning ukalari bo'laman. Tushunarli. Siz bir daqiqaga mumkinmi? Yuring. Endi bir masala bo'yicha gaplashib olsak. Xo'p, eshitaman. Boya Ismoilni quvib kelgan mashina haqida gapirdingizmi? Tushunmadim. Hali topganimizcha yo'q, to'g'ri. Agar o'sha mashina haqida biror yangilik bo'lib qolsa, birinchi bo'lib menga xabar berarsiz. Tushundingiz-a? Yana o'zim xursand qilaman. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 211-moddasida pora berish bu jinoyat javobgarlik degani. Bu ishni bil qildingiz. Boshqa qilmay maslahatim. Agar u mashina haqida biror yangilik bo'lsa, kimga xabar berishni, nima qilishni o'zimiz bilamiz. Sog' bo'ling. Ketdik. Yalanga yo'q. Dada? Yur. Hojayin, assalomu alaykum. Bir ikkita hujjatlar bor edi. Shuni ko'rib chiqib, qo'l qo'yib berishingiz kerak ekan. Dada, hujjatlarni ko'rib bering. Hoz ko'radigan ahvolda emasman. Xonamga olib kir. O'zim hali ko'rib beraman. Xo'p bo'ladi. Dadam aziz, yaxshimi? Yaxshiman. Menga qarab xursan. Bu yoqqa ishxonaga o'zing qarab tur. Men ishning ahvolida emasman. Shu kunlarda ishxonaga kelmasam kerak. Bo'pti. Qayerga ketyapsiz? Bir pas. Piyoda aylanib kelaman. Ha, yuringmi yo borib qo'yaymi? Keyin uyga boraman. Sen qol. Men toza havoda aylanib, keyin uyga boraman.
Xo'p dedi. Jon balam, hamma narsaga bunaqa siqilavermagin. Eshitdim-ku doktorlar nima deganini. Agar senga bir nima bo'lsa, men nima qilaman balam? Yashashimmi hojat qolmaydi bu dunyoda. Oyijon. Iltimos. Unikni birgilsin. Kechiring meni onajon. Mayli balam. Mayli. Lekin yaqin do'stingiz shunaqa ishlar qilgandan keyin qana qilib asabiylashmaysiz onajon? Bola, sal shoshmayapsanmi? Nega unday deyapsiz? Seni ham, Nosir ham dushmanlari juda ko'p. Uchinchi odam aybdor emasmikin bu yerda? O'ylab ko'rgin. Balki urushtirib qo'yayotgandir bolam. O'ylab ish qil, jon bolam. Bu Nosirning ishi. Bu o'sha. Onasi oshida boshqacha chiqdi-da, lekin. Osh bo'lsin. Qo'lingiz dard ko'rmasin, ayjon. Rahmat. Rasa shirin chiqibdi. Qani olinglar. Osh bo'lsin. Zo'r bo'pti, oyi, osh. Olinglar, bora. Ol, yesin-chi. Hozir, hozir. Osh bo'lsin. Menga qizlarim qarashdi. Shuning uchun oshim shirin chiqdi. Barakalla. Olinglar. Yo'qchi? Hozir yeyman. Qo'ygan? Temay. Kamron. Telefonni yig'ishtir bolam. Xo'p, oyi, ovqating yesin-chi. Xo'p. Kamron, kimga gapirdim, o'g'lim? Oyi, bo'ldim. Qornim to'ydi. Rahmat ojon. Ancha bo'ldi bunaqa mazza qilib osh yemagan. Rahmat. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Yeb bo'ldinglarmi? Hamma yeb bo'ldimi? Ha, yeb bo'ldik. Qani dadasi, oshga bir fotiha qiling. Iloha amin. Yaxshi kunlarimiz ko'paysin. Amin. Alloh. Rahmat ojon, ovqat shirin chiqibdi. Rahmat. Yigitlar, sizlar darsga. Qani qizim, sen ham bora qol. Kiyimlaringni almashtir. Kamron, telefonni yig'ishtir. Xo'pmi o'g'lim, darsingni qil. Bora qoldi. Xo'p bo'ladi ojon. Oy. Dadas choy beraymi? Ha, quy. Xullas, haligi gap. Ikrom kelib, Nosirni yoqasidan opdi. Bu ham yetmaganday, to'yni ham bekor qilibdi. Voy. Nega unday qiladi dadasi? Kimdir Nosirni qo'li bilan Ikromni uyini buzdirib yubordi. Qaysi uyini? Ota-onasi yashagan uy bor-u, o'shani buzdiribdi. Voy toba. Ikrom buni Nosir qildi deb o'ylayapti. Ha. Uni ustiga eng yomoni, o'sha kuni Ikromni o'g'li avtohalokatga uchrabdi. Voy toba. Nafisaning akasimi? Nafisan kim u? Nafisa Ismoiljonning singlisi. O'g'lingiz bilan bitta kursda o'qiydi. Kursdosh. Xullas, o'sha bola komada yotgan ekan. Buni eshitib Ikrom insul bo'lib qopti. Voy. Nosir borib ta'ziya bildiraman desa, kasalxonada ham janjal bo'lib ketibdi. Yaxshi ish bo'lmapti dadasi. Ha, gapirma. Menga qarang. Ular bolaligidan beri ja qadirdon oshna og'ayni edi-ku, ha? Endi nima deysan? Falakat bor ekanda, falakat bor ekan. Xudoyim, falakatlari o'zidan nari ketsin. Kim qilayotganlar yuzaga chiqsin. Buni tagi ochiladi dadasi. Hammasi ochiladi. Shunday bo'lsin. Ularnichi, menimcha dadasi. Dushmani ko'p.
Kimdir uyuşturyapti qasddan? Kim biladi deysan? Shunaqa gaplar. Ey xudoyim, o'zi asrasin. Bir singlimnikiga borib ko'rib kelishim kerak. O'tiribsanmi o'g'lim? Keling ona. Yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamadingizmi uy ishlar bilan? O'zingni o'qishlaring qalay? Yaxshimi? Ha, rahmat. Choy. Yaxshi. Vaqtam allama hal bo'lib qoldi. Opangdan darak yo'q. Dadangga bir qo'ng'iroq qilsam ekan, ha? O'zlari urushib qo'yardilar. Ke telefon qilay. Hali. Alo. Assalomu alaykum, otasi yaxshimisiz, tuzummisiz? Ha, rahmat. İşdaman, tez-tez gapir. Otasi, haliga qizingiz Lola hali ham kelmadi-da. O'zingiz bir telefon qilib tergab qo'ying. E, menga qara, men senga bekorchimanmi? Bo'lar bo'lmas ish bilan meni bezovta qilurmagin. O'zing qo'ng'iroq qilganda xohlaganingcha tergagin. Hadib telefon qilib meni ishdan qoldirmagini. Axir bo'pti. Ha, tinchlikmi? Qo'yver. Shu dadanga ham hech tushunib bo'lmaydi. Ishdan ortmaydilar. Shu qizga hozir telefon qilib, o'zim adabini beraman. Voy. Qara. Alo. Ha, qizim, yaxshimisan? Lola, qayerdasan? Oyi, dugonalarim bilanman. Avvalan bor salom beradi bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Soatni qara, necha bo'ldi? Qayerlarda yuribsan axir? Oyi, hoz boraman. Iltimos, uxlavering, vohma qilmang. Lola, ovozing eshitilmayapti. Qanaqadir shovqin joydasan. Dadangga, bo'pti, hoz boraman. Oyi, ovozingiz eshitilmayapti. Alo. Men eshityapman seni, Lola. Lola. Kim ekan? Oyim. Ketyapsanmi? Voy, qayerga? O'zi endi kelgan bo'lsang. Shunaqa deb qo'ydim, tinchlantirish uchun. Tayyormisan? Unda ketdik. Qanaqa qiz bo'lyapti? Ertaga uzatiladigan qiz. Kechasi allamahallab keladigan qizga kim sovchi qo'yadi? O'g'lim kim? Meni gapimga-ku umuman parvo qilmaydi. Dadangga har doim urushib qo'ying desam, ko'ngil bo'shlik qiladilar. Mayli oyi, siz ko'p siqilavermang. Siz siqilavsangiz kasal bo'lib qolasiz. Siz kasal bo'lsangiz men nima qilaman? Polvonim. Yaxshi ham baxtimga sen bor ekansan. Opam ham eskirib qolar. Qalmi? Ha? Bo'ldi. To'g'riladik. Ha. Hal qilib qo'ydik, saunani ham, qizlarni ham hal qilib qo'ydik. Boblisanlarni oldik, ol. Olamiz. Sog' bo'linglar. Ke, yana bitta qaytarib yuboring. Hop. Rahmat. Alo. Alo, assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Adiyor, qayerdasan? Men o'tirdim bir joyda dam olib. Haligini o'ylab siqilavermagin, xo'pmi? Men o'zim hal qilaman. Xo'p dada, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi.
Bo'pti, uyga o'tgan. Vaqtli rodamini ol. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Xo'p dedi. Ey, nima bo'ldi? Keyin o'sha qizga telefon qildim-da, so'rasam ismi Sayyora ekan. Sayyora unaqa gapirgani yo'q deb. Ne kayfiyatin yo'q? Zerikib ketdim-da, nima qilay? Voy, o'zing ko'rar ekan-da. O'rta, yaqqara. O'rta, yangi tema bor menda. Nima tema? Hal keyinroq aytib beraman. Hozir aytur. Hozir aytsam, hozir qilaman deb qolasan-da. Yaxshi ko'rgan qo'shiq, yuring o'ynaylik. Yo'q, san. Sen o'zing bor o'ynab turaver, meni gapim bor. Turasizmi? Alo. Yaxshimisan? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Seni sog'indim. Ko'rishinglar? Yo'q. Bugun uydaman. Ko'chaga chiqdim, kelmayapti. Unda o'zim boraman. Yo'q, kelmay qo'y qoling. Bugun masam bo'lmayapti. Ertaga ko'rishamiz. Shunaqami? Ha, o'zgina masam yo'q. Mayli, ertaga ko'rishsak. Xo'p, xayr. Xo'p, xayr. Ha, kim ekan? Muhim odam emas. Shunaqa degan. Aytgancha nima tema haqida gapiryapti-ding? Ha, zo'r tema bor. Xo'sh. Dori temas. Dori? Ha. Xo'sh, narsaga aralashmaydi. Xo'p degin, menga ishongin o'rta. Kelajak shu biznesda hozir. Ishlarimiz yurishib hali ham zo'r bo'lib ketadi. Men senga aytaman o'rta. O'sha narsaga ko'nglim bo'lmayapti-di. Ey, o'rta. Shu paytgacha aytgan ishimni birortasi o'xshamaganmi? Hammasi o'xshagan. Bo'ldi o'rta. Partnyormizmi? Besho o'rta. Ha, bo'pti. Aka. Nima qilyapsan bu yerda? Uy doim xavotir olib o'tiribdilar. Nima qilyapsan? Qo'y yuboring, qo'lim og'ridi. Qachon bu yerga keladigan bo'lib qolding? Ahvolingga qara. Men zo'r to'p qo'yganman. Men senga o'shani aytdim. O'tiribdilar deyapman senga. Ketdi uyga. Nima qilyapsiz? Yur deyapman senga. Qayoqqa bormaysan? Yur deyapman senga, ishlabsan meni. Yur uyga ketamiz. Keremas. Bo'ldi, turaveringizdan. Akam bu, akam. Qatti tegmadimi? Orimayaptimi? Hali ham men bilan gaplashamiz. Qo'y.
Yur men bilan. O'zim boraman. Sen bilan uyda gaplashamiz. Ey muzikani yo. Ekanman. Voy seni aldashdi. Sen juda ham chiroyli ekansan. Aldamayapsizmi? Yo'q, aldamayapman. Rahmat sizga. Sen shu yerda turib tur, men hozir kelaman. Mana bu senga. Voy buncha chiroyli. Rahmat kattakon. Juda ham chiroyli ekan. Qayerdan oldingiz? Qimmat bo'lsa kerak. Ana yetti xoladan oldim. Bunaqa qimmatmas ekan. Rahmat. Agar seni kimdir xafa qilsa, shunga qaraganda meni eslagan. Keyin xursand bo'lasan. Rahmat katta. Endi men ham sizga bir narsa berishim kerakmi? Yo'q, shart emas. Yo'q, berishim kerak mana. Voy, nima qilaman bu qizlarni-ku? Mayli, meni eslab yuras, oling. Rahmat. Oğlum, işte yapsam mı? Oğlum, işte yapsam mı bolam? Oğlum, senden iltimos qilaman. Uyg'onishga harakat qil. Ko'zingni ochishga harakat qil, bolam. Agar uyg'onmasang, onang bilan ikkalamiz adoy tamom bo'lamiz. Hali oldinda qiladigan ishlaring juda ko'p. Bolam, hamma ishni senga topshirmoqchi edim. Xudo xohlasa uyg'onasan. Uyg'onasan, bolam.
İltimos. Uyg'onishga harakat qil. İltimos o'g'lim. İltimos. O'zingga kel. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir. Kelyapman. Nima qildi sizga? Bugun seni ko'rmasam bo'lmasdi. Papalancha. Men choy damlab kelay. Yo'q, kerak emas. Hozir hech kim yuragiga choy ichish sig'maydi. Xo'p. Sen bugun qayerga borasan? O'qishga borishim kerak. Kasalxonaga anuni oldiga borib yurmagin, tushundingmi? Tushundingmi? Senga gapiryapman. Bo'ldi qili. O'zi shunday g'amorchilik qilyapti hammasi. Bo'pti. Men aqlim yetmayapti nimalar bo'layotganiga. Boshim qotib qoldi. Nima qilishim bilmayapman. Hozir borib hal qilmasam, ishlarim bo'lmaydi. Nosir. Nodir doda, siz bemalol ichkariga kirib damingizni o'ring. Xo'p, xo'p, xo'p. Men siqilma, siqilma. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, siz bemalol kirib, xonaga kirib damingizni olib turavering. Iloho amin. Tinchlikdan sihatlini bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Men kirib dam ola qolaman. Hozir joysa beraman. Hali ko'rishamiz. Yaxshi borib keling. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Zulayxo, singlim. Sen unaqa siqilavermagin.
Ko'p o'ylama, ko'p tushkunlikka tushmagin. Bu hammasi sinov ekan. Allohim ham o'zi suygan bandalariga mana shunaqa sinov berar ekan. Husan akaning gapiga ham xafa bo'lmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. U ham seni o'ylab gapiryapti. Sen ko'p siqilma, yaxshi bo'ladi hammasi. Salom dadasi. Va alaykum assalom. Nima deyishdi? Vrach ruxsat berdi. Ha, yaxshi. Faqat o'zlarini ehtiyot qilishlarini aytishdi. Albatta. Uyga. Mayli. Men ishga borishim kerak. Sen Ismoilni oldi qola qol. Mayli. Men Ismoil bilan qolaman. Mayli. Hamma o'qishga ishga. Ha. Faqat sen o'qishdan keyin vaqtliroq kelasan. Kechqurun navbatchilikda Ismoilning oldida sen qolasan. Aha, xo'p. Xavotir olmang, dada, xo'p. Keyin seni o'zim olib ketaman. Xo'p bo'ladi. Dada, haligi endi mabodo endi agar Ismoil uyg'onmasa, shu ishxonadagi ishlarni hammasini menga ishonib topshiravering. Men o'zim hammasini joy-joyda qilaman. Ha? Nima deysiz shunga? Xudo xohlasa Ismoil uyg'onadi. Uyg'onadi. Siz hozir irodani uyga tashlangda, ishxonaga o'ting. Men ham uyga o'tib, kiyimlarni almashtirib, ishxonaga o'taman. Ha. Qani yur, onasi. Mayli, yuring. Bo'lmasa men kechgacha bo'laman, keyin. O'g'lim kelsa, men uyga ketaman. Mayli. Adasi, Ismoil uyg'onmasa deysiz. Bekor gapirdingiz shu gapni. Nima deganingiz bu? Nima? Endi sendan so'rayman. Qanaqa gapirishchi? Keyinchi, men o gapni hech qanaqa g'arazli niyatda gapirganim yo'q. Tushundingmi? Men ham kuyoviylaman. O'g'lingizlar qatoriman men ham, bilasanmi? Menga hamchi Ismoilga ishonganda ishonsanglar bo'ladigan maqsadda gapirdim. Hammanglar birdan yo'q qarash qildinglar. Xuddi men ishxonadagi hamma daromadni yeydigandek. Ishlasam, mana shu oila uchun ishlayman, tushundingmi? Senchi, menga aql o'rgatmagandek. Undan ko'ra anov aytgan ishimni qilgin. Pul so'radingmi? Dadasi tushuntirdim-ku, mavridi emas deb. Qana qilib so'rayman hozir? O'shancha men senga oldinroq aytdim. Hal qilish kerak edi shu narsani. 2 gün, 3 günlər çözüb yurdun. Doy dedin, u dedin, bu dedin. Endi nima? Ukeni komadan uyğanışını kutamızmı? Ö, men gaplaşıp qoyğanman. Hazır məmin gəmə etib durdum. Başqa yerə baraylik. Qoy sen çortaq. Qayırdı özü aytdığın yerin? Patriot geldi. Vay. Keldi. Nima gap, Vundurki? Bolalar yaxshimisizlar? Yaxshi, o'zing qalaysan? Yaxshimisizlar? Lekin o'rtoq. Nimaga? Qizlar yaxshimisizlar? Borganman-ku. Yaxshimisan? Ha, rahmat. Hozir remont qilgan o'rtoq. Yaxshi ko'rgan sen. Nafisa. Borganga yarasha yaxshiroq joyga borish kerak. Akaim bilan bo'lgan hamma ishni eshitdim. Sen ko'p siqilma. Agar nima yordam kerak bo'lsa, uyalmasdan menga aytgin, xo'p? Xo'p. Rahmat. O. Yordam beradigan bo'lib qoldingmi? O'zingga yordam kerak-ku. Nima yordam kerak bo'lsa, o'zimiz beramiz. Xavotir olma. Ey,
Cimleri? Ne olaysan? Otur dersini kıl ondan kur. Şu balacı okur yukurladır. Rasi cığım getiriyor attı. Koy şuna. Toğunu maklamız etmek için. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ali o'rgan ofislarimi? Ha. O'zlarini mumkinmi? Yo'q, hali kelmadilar. Qachon keladilar? Bilmadim, qachon kelishlarini aytmaydilar. A, qanchada xabar oling? 1.5 soatlarda telefon qilsangiz, kelib qolishlari mumkin. Xo'p, rahmat. Xo'p, xayr. Yomon bo'lsa o'rta. O'rta qaraga ko'rmayman. Sochiga. Malika. Qalaysizlar qizlar? Keldilar-ku. Qalaysan? Qalaysan? Voy, yaxshi rahmat. Ye, uyqudagi Malika-yu. Ye, Mahliyo. Qalaysan? Voy, shu yetib turdi o'zi. Qisqasi shu. Xolasang birga boramiz. Lekin zo'r yo'q. Zaparkin bilan bordik. O'tgan safar borlar o'bormi? Mazaq qilib o'tirdi. Mahliyo yaxshimisan? Jamshid yoqib qoldi. Uydagilar yaxshimi? Har kuni telefon qil. Ovqatlari yaxshimi? Ovqatlari ham zo'r. Menga eng yoqadigan ani steak bor. Assalomu alaykum Aliyor Baxtiyorovich, yaxshi keldingizmi? Xonamga kiring. Xo'p, xo'p, xo'p. Tinchlik bo'lsin ish qilib. Men senga o'sha kuni xonamga hech kim kirmasin deganmidim? Nega kirgizding? Haligi Ismoil hech qachon so'rab kirmaganlar. Shunga Men senga o'sha kuni xonamga hech kim kirmasin deganmidim? Aliyor Baxtiyorovich, kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Yo'qol. O'zingga boshqa ish top, yo'qol. Aliyor Baxtiyorovich, iltimos kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Bu ish men uchun juda ham kerak. Oilada mendan boshqa hech kim ishlamaydi. Faqat men shu yerda ishlab oilamizni boqaman. Agar meni ishdan haydasangiz. Yo'qol. Aliyor Baxtiyorovich, iltimos, oxirgi imkoniyat bering. Yo'qol. Bo'lmasa yomon bo'ladi. Tinchlikmi, xo'jayin? Shomil. Mana buni ko'zimdan yo'qot. Hozir u bu narsa qilib qo'yaman, tushundingmi? Tushunarli. Yuring, sino. Shomurod aka, iltimos, ishdan haydab yubormasinlar sizni. Hammasini tashqarida Bahurjon gaplashamiz. Qani. Shomurod aka, iltimos, kirib o'zingiz tushuntiring. Men sizni tushundim. Siz tushundim. Shomurod aka, men bilmagandim. Bilaman, bilaman. Menga bu ish juda ham zarur. Bo'ldi. O'zingiz bosing. Xo'jayin bilan o'zingiz gaplashing. O'zim gaplashaman. Meni eshiting. Vaziyat yumshashi bilan sizni yana albatta chaqirib olaman, xo'pmi? Chaqirasiz, ishonyapsizmi sizga? Albatta, albatta. Kelishdiga men sizga albatta qo'ng'iroq qilib chaqirib olaman. Telefon qilasizmi? Albatta qilaman. Hozir narsalaringizni yig'ishtiringda, uyga boring, xo'pmi? Sizga o'zim xabar qilaman. Boring. Jamil, nimaga? Shu bir muammo bor. Qanaqa? O'sha kuni avtohalokatda Diyorning mashinasi ham shahar kameralariga tushib qolgan. Xo'sh. Men esa tanish bilishlarimni ishga solib, o'sha video yozuvlarni o'chirtirib yubordim. Shomil, ukam,
O'shaning uchun ham seni hurmat qilaman-da. Yaxshi ham borsan. Rahmat aka. Shomil. Xushxabar aytadigan odamlar ham bor ekan-ku, ha? Qoyil. Qolgan ishlarimiz qanaqa ketyapti? Qolgan ishlarimiz ham xuddi siz aytgandek. Unda menga ruxsat. Mayli, bor. Ha, shoshma. Aytgancha. Menga bitta yaxshi kotiba topgin. Men sizni tushundim, aka. Bo'ldi. O'zim sizga zo'rdan topib beraman. Charchamang. Kim aka? O'rtog'im, muhim emas. Ko'tarmaydi. Ko'tar, zarur gapim bor. Javob bera qol. Xo'p, oya, hozir bir daqiqada kelaman. Alo. Alo, alo. Alo, nasi qalisa, yaxshimisan? Ha, nimaga darsga kelmading? Telefoningni ham ko'tarmaysan, rosa xavotir oldim. Ha, xavotir oldik. Ustozimiz ham so'radilar. Muncha ko'p qovurasan, kasalxonadaman. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha, akam avtohalokatga uchrab kasalxonaga tushib qoldilar. Ha, to'xta, to'xta. Qaysi balisada? Shkovskiydaman. Shkovskiyda? Qorning qanaqa? Qorning ochmasmi? Bu narsa bormi? Yo'q, yo'q, kelib o'tirman. Qornim ochmas. Yo'q, boraman. Qarzdorman-ku akaning oldida. E, bo'ldi, asabimga o'ynamagin. Yo'q, shoshma. Kelib o'tirman. Alo, alo. Alo. E, qalaysan? Tuzumisan, ne qo'rqasan? Yo'q, yaxshimisan? Nima qursan bu yerda? Nasiba qani? Endi nasi? Tinchlikmi, nega so'rayapsan? O'zi so'ra bo'lmaydimi? Xardan bir yurasanlar. Akasi balinsaga tushib qopti. Komada ekan. Kela olmas ekan. O'sha qiz yaxshi ko'rasan-a? Yo'q, nima deganing bu? Biz shunchaki do'stmiz. Yaxshi ko'rasan. Nimalar deyapsan? Qizaman senchi, men bilaman-u. Agar qachondir do'st bo'yur joningga tegsa, meni yonimga kel. O'zim maslahat beraman. Bemalol kelur. Maslahatingizni so'ramasman, hammasini o'zim juda yaxshi bilaman. Mayli, mayli. Men qara botir. Hop. Komadagi odam nima edi? Komadagi odam jin nimasan, qish nima yemaydi u? Komada-yu. Ovqat yemaydi. Ovqat yemaydi. Lekin hamma chanqaydi-yu, to'g'rimi? Suv hammaga kerak, hayot uchun zarur. Demak, komadagi odamga ham suv zarur. Voy. Sen qayerdan ham tushunarding? Ha, bitta siz tushunasiz. Demak, suv kerak. Kiring. Ikrom aka sizni so'rab kelishibdi. Kim ekan? Ichki ishlar xodimlari ekan. Ayt, kirishsin. Xo'p. Kiringlar. Mumkinmi? Keling, marhamat. Hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, o'tiringlar. Qani.
İlahi amin. Dişli salametli bir Allah. Amin. Allah akbar. Hoş hizmet. İçkişler kadımımız. Cinayet kadarı bulamadan mı zeki? Oğul İsmail'in ata halaketki çürekerliği doğrusu da bir iki savallarımız vardı. Ana günü şifahana gen bor gendik. Mazizi oğulü için kayıt bittik. Oğliz İsmail avto halokatga uchrashidan oldin uni bir mashina qo'lagan ekan. Lekin afsus, u mashinani hali topmadik. Shu haqda bir ikkita savollarimiz bor edi. İsmailni kimlar bilan oldi berdisi bo'lgan? Do'stlari kim? Dushmanlari bordir balkim. O'g'lim İsmailni bironta odamlar bilan oldi berdisi borligini bilmayman. Lekin aniq bilamanki, birovdan qarzi yo'q. Dostlarını hem yaxşı tanıyman. Yaxşı yigitler. Düşmanları menimce yok. Çünkü oğlum İsmail hiç kimge yomonlik qilmagan. Yana bizge tergovda yordam beradigan biror bir ma'lumot bormi sizda? Yok afsus. Yaxşı. Bunday bo'lsa, agar biror bir narsa esingizga tushsa İltimos, menga qo'ng'iroq qilarsiz. Bu mening tashrif qog'ozim. Yaxshi. Biz uchun har bir mayda narsa ham muhim. Tushunarli. Bo'lmasa bizga ruxsat. Bo'pti. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boringlar. Xayr. Xayr. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Alo, Bobur. Ekrom aka. Dilshod shu yerdami? Ha, shu yerda. Zudlik bilan xonaga kiringlar. Qol bo'ladi. Hozir. Hamshira, labay, bu yoqqa qarab oling. Ko'ryapman. Assalomu alaykum. Keling o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling qizim, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Lekin kelib bekor qilibsiz. O'zingizni ham qiynab, bu yoqdagilarni ham qiynab. Oyi, nima deganingiz bu? Yuring, keniya, yuring. Kiring. Mumkinmi? Kelinglar. O'tiringlar. Eshitaman, dadajon. Sizlarga muhim topshirig'im bor. Eshitishimcha, Ismoil avtohalokatga uchrashidan avval uning ortidan bir mashina quvlagan. Biz u quvlagan odamni ichki ishlar xodimlaridan avval topishimiz kerak. Tushunarli. Sen Dilshod, Labey, telefon kompaniyasiga borasan. Oxirgi bir haftalikda Ismoil kim bilan telefonda gaplashgan? Kimlar telefon qilgan yoki Ismoil kimga telefon qilgan? SMS'lar hammasini aniqlaysan. Xo'p, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Sen Ismoil oxirgi kunlarda kimlar bilan muloqot qilgan? Kimlar bilan ko'rishgan? Kimler bilan aldı berdisi bo'lgan? Tasodifan bo'lsa ham kim bilan uchrashgan hammasini fakt bilan yig'ib menga olib kelasan. Xo'p bo'ladi. Tushundingmi? Faqat siz o'zingizni ehtiyot qiling. Asabiylashmang. Hammasini biz hal qilamiz.
hamma ishni yig'ishtirib to'xtatib turlaring. Faqat shu ish bilan shug'lanasanlar. Xo'p bo'ladi. Tushunarli-ya? Tushunarli. Boraveringlar. Tushunarli. Bu o'zingizcha o'zingiz ehtiyot qiling. Sog'ligingiz biz uchun muhim deb gapirishlaringiz boshqacha. Yo Ismoil uyg'onmasa, o'rniga o'tirish niyat bormi deyman a? Har kim dunyoni o'zini qarichi bilan o'lchar ekanda. Bu odam menga juda ko'p yaxshilik qilgan. Bularning sog'ligi men uchun rostdan ham muhim. Sog' bo'ling. Niyatingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Tulki. Faqat ko'p qop ketmang. Xo'p. O'qishim Amerikaga ko'chirishyapti. Endi o'qishni shu yerda davom ettiraman. Voy, endi boshqa ko'rishmaymizmi? Ko'rishamiz, xudo xolisi o'qishlarni bitirib olay. Agar katta qiz bo'lib, erga tegib ketmasang. Men hech qachon erga tegmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jalol, nima qilyapsan bu yerda? Keldim ko'rishga. Nima? Tanishtirmaysanmi? Qarab turishlarini. Oyi, bu meni kursdoshim, Jalol. Ha, yaxshimisiz? Rahmat xola. O'g'lingiz boshiga tushgan kulfatlarni hammasini eshitdim. Ko'ngil so'rab keldim. Juda ham yaxshi inson o'g'lingiz. Nasibadan telefon qilib, nima istadi desam, hech narsa yemaymiz dedi qarang. Keyin nima qilishni bilmadim. Baribir sizlar ham chanqasanglar kerak dedim. Keyin komadagi odam ham chanqaydi, to'g'rimi? Qachon turishini hech kim bilmaydi. Shuning uchun ko'proq bo'lsa ham suv olib kelardim. Olib qo'ymaysanmi, Nasi? Azo qilib ichasizlar. Mana, yana kerak bo'lsa olib beraman. U yoqda ko'p ekan. O'g'lingiz juda ham yaxshi yigit.
O'z bir marta ko'rishganmiz. Shunda ham qara, yo'ldan olib o'qishga yuborib qo'ygan. Kechiring. Qala tush bo'ldi-yu. Bechorani yig'lashini qara. Birorta yaqini kasalmi deyman, xola. Yig'lashini qarang bechorani. Sen ham ketadigan vaqting bo'lib qoldi. Qayerga ketaman? Vaqtim bemalo. Xola, jon nima kerak bo'lsa mana mendan so'rashingiz mumkin. Xuddi o'zingiz o'g'lingizga ishongandek ishonishingiz mumkin. Nima so'raysiz, olib kelib beraman. Rahmat bola. Telefon nomerim mana nasida bor. Agar xolisiz o'zingiz yozib olishingiz mumkin. Yozib oling 99 8. Oyi, men o'rtog'imga ko'rsatib beraman. 98 47 87. Yur. Yozib olsang, seni topolmay qolishim mumkin. Toming ketganmi seni? Nima? Nima qildim? Sekroshi. Oldim ketish. Ya qop ketyapsan o'zi. Uyingga ketasan. Nimaga ketarkanman? Yur dedim. Akeni ko'rmadim-ku. Qog'oz. Yur oldim ketish. Mana. Ket. Assalomu alaykum. Shoshmagin. Nima? Nega kelasan? Keldim, xavotir oldim. Uni ustiga ertaga imtihonimiz borasanmi deb so'ragani keldim. Bilmadim, bormasam kerak. Boramaysanmi? Yo'q. Mayli unda. Daftarni nomingdan o'zim yozib berib yuborarman. Xo'p, mayli. Ertaga kelaman yana xolisi. Yo'q, kelmaysan. Yana suv olib beraymi dedim-da. Yo'q, kerak emas suv. Bo'pti endi, ket. Kema dedi. Oboraqingiz kemadi-da. Menim cho'yam meni yaxshi ko'radi. O'rtog'ingni kuzatib qo'ydingmi? Ha, kuzatib yubordim. Yaxshi bola ekan. Oyo, meni kursdoshim. Voy. Men bir narsa dedimmi? Lekin yaxshi bola ekan. Biram mehribon. Kechirasiz. Oke. O'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Ha, sal qolsa tushib ketardi. Ha, bu tushib ketsa nima bo'lishini bilasizmi? Kechirasiz do'stim. Siz o'zi uzru shunaqa o'qilib gapirasizmi yo og'zingizda nimadir bormi? Voy. Nima? Bu shifoxonayu har balo bo'lishi mumkin. Lekin tuzalib ketasiz. Yaxshi bo'lib ketasiz. Mayli, shifo bersin. Uzr yana bir bor. Hala turo, bola ekanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oya, yaxshimisiz? Yaxshisiz. O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, o'tirib. Charchab qopsiz-u? Oya, sizlar uyga boraveringlar. Men akamga o'zim qarab turaman, oya. Qo'ysin-chi bolam, sen ham charchagansan. Bor, o'zing uyiga bor. Yo'q, oya. Sizlar ketaveringlar. Men akamdan o'zim xabardor bo'lib turaman. Bilaman qayerga qarashingizni. Telefoningizga chalg'ib o'tirasiz. Sen ko'p gapirmagin. Undan ko'ra uyga borib oyimga issiq choy damlab bergin. Yaxshilab qaragin. Faqat uxlab qolmagin, bolam, xo'p? Yo'q, oyijon, nega uxlab qolaman? Mayli. Ko'z quloq bo'lib tura. Ko'zingni usmagin. Agar biror nima bo'lsa, qo'ng'iroq qilarsan. Bo'ldi, oyi, xo'p, xavotir olmanglar, xo'p. Mayli, bo'pti, oyi. Yaxshi o'tdi. Oyimlarga qaragin. Bo'pti.
Xo'p. Xo'p bo'ladi. Tushundim sizni. O'zim ham albatta boraman. Bugundan qoldirmaymiz. O'tgan safar endi shunaqa bo'lib qoldi. Boshqa qaytarilmaydi. Xo'p bo'ladi, xo'p. Xo'p. Tushunaradi? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Hozir bir daqiqa kechirasiz. Bir daqiqa. Ha, aytgan ishlaringizni hammasini qilib qo'ydim. Agar boshqa ishlaringiz bo'lmasa, men ketmoqchi edim. Ketmay tur. Zarur ishimiz bor. Birga bitirib kelamiz. Tashqarida kutib tur. Chiqaman hozir. Xo'p. Alo, uzr. Xo'p, xo'p. Mayli qilaman dedim-ku. Gaplashib qo'yganman uni. Hammasi hal bo'lgan. Xavotirga o'rin yo'q. Alo. Alo. Kelyapsizmi? Ko'cha sovuq ekan, sovuq qotib ketdim. Qayerda yuribsiz? Men bugun bora olmayman. Dadam bir ish aytib qoldilar. Nima? Bugun hali ko'rishmaymizmi? Yo'q, bugun ko'risha olmaymiz. Siz nima, yosh bolamisiz, dadangizdan ruxsat so'raydigan? Men bilan ko'rish uchun ham ruxsat so'rashingiz kerakmi? Dadam aytdilarmi, bo'ldi. Uni bajarish kerak. Unda o'sha dadajoningiz bilan yuravering, xo'pmi? Tushunmadim. Xayr. Menga qara. Ish hal bo'lgandan keyin o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, mayli. Rahmat. Xo'p. Diyor, ketdik. Yur. Diyam tugayotdi-yu. Eng qiziq joyida-ya. To'q xatda bor ekan. Kechiras, haligi to'q xatda bor. Odamlarga ham hayronsan. To'g'ri gapirsang ham javob berishmaydi. Assalomu alaykum, Aliyo. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Ikrom aka ofisga qaydi. Xo'p. U yerda nima qilamiz, dada? Ish bor.
yapsız bir yerde? Aparat işlemeyken ekan. Nima işlemeydi? Bilmadim, ko'ringchi. Voy. Kiring. Mumkinmi? Ke Bobur. Ikrom aka mana so'ragan hujjatlaringiz. Qani ko'raylik-chi. Keyin Ismoil masalasini ham surishtirdim. U oxir kunlarda faqat ishga borib kelgan ekan. Unaqa ortiqcha odamlar bilan ham ko'rishmagan. Ha, faqat shu qaylig'i Zulayxo bilan ko'rishgan ekan. Zulayxo bilan? Aha. Ha. Bo'pti. Men hujjatlardan tanishib chiqaman, sen boraver. Surishtiruv ishlarini davom ettirgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Shoshma. Sen uyga ketaver. Men bugün kechgacha qolaman. Ha. İşlerim ko'p. Kutib turaman. O'zim tashab qo'yaman uyga sizni. Yo'q, yo'q, yo'q. Men o'zim yetib olaman. Sen borib damin olaver. Xo'p. Bo'pti. Voy. Kechiras. Telefonimni zaryadkaga qo'ymoqchi edim. Tok qatta bor. Iye, yeah. Assalomu alaykum, ustoz. Aliyor. Ke ukam. Charchamayapsizmi? Tanijoning sog'mi? Xudoga shukr. Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo, nima deganing bu? Seni ko'rsam faqat xursand bo'laman. Qani o'tir. Qani, kelinglar. Yaxshi o't. Qani, ilohim, tinchlik omonlik bo'lsin. Allohu akbar. Qalay? Aliyor, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Xonadonlar tinchmi? Shukr. Bolalaring yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Tashvishlar bilan charchab qolmayapsizmi? Xudoga shukr, rahmat. Ha, rahmat. Shu juda ham ko'p ishlaysiz-da, Ikrom aka. Hech dam olmaysiz. Shunga bir uka bo'lib, bir dam olishga olib ketaymi deyapman-da. Nima deysiz? Qaniydi, Aliyor. Hozir dam olish ko'ngilga sig'adimi, ukam? Bo'layotgan ishlarni ko'rib turibsan-ku. Aka, bu ishlar tugamaydi. Ishlarga kelsak, mana bizdek ukalaringiz bor-ku. Nimadan siqilyapsiz? Shu desiz, tog'dan zo'rdan aytib qo'ydim. Birga ketsak, nima deysiz? Aka, hech bo'lmasa bir kunga, ikki kunga bo'lsa ham muammolaringizni unutib, bemalol dam olib kelsak, nima deysiz? Aka. Rahmat, Aliyor. Rahmat. Mana bu buvang, rahmatli. Rosa saxovatli odam edilar. Barvasta, bo'ylari balangina. Barakeng odam edilar. Ko'pchilikka yordam berardilar. Mana shunaqa bolam, qara. Lekin hamma qo'rqardi buvangdan. Bitta qarashlaridan o'zi qo'rqishardi. Mana bu. Amma jonim bolam. Quloq eshitmasin. Gapirolmasdi ham. Akalari opalariga o'xshab maktabga borgisi kelardi. Mana shu sayyora ammajoningga atab
Bu ben katta maktab qurib bergan edilar. Amma jonim. Masha. Ammanga atab. Ha, hoyjon. Yaxshimi? Tinchlikmi? Tinchlik bolam. Amma siz haqida gapirayotgandim bolam. Nafisa? Ha, hoyjon. Telefoningni yig'ishtir. Bor, choyni yangila. Xo'p, hoyjon. Hozir. Buningizga telefon bo'lsa bo'ldi. Sen jim o'tir. Jim o'tir. Amman yaxshi gapirmagani uchun hech qaysi maktabga olishmasdi. O'shaning uchun Adajonni katta maktab qurib bergan edilar. Hamma eshitmaydigan bolajonlar uchun. Bolam, mana endi buvang ham yo'q. Amma joning ham yo'q. Maktab tek-tagi bilan yo'q bolam. Ana shunaqa bir kam dunyo ekan bolam. Bolam? Ha, voy. Ismoiljon tuzumakin bitta qo'ng'iroq qiling. Ha, voy, tuzik. Yonida Ilyos o'tiribdi-ku. Iloya tuzuk bo'lsa ne? Shu Ilyos akamga ishonib bekor qildinglar-da. O'rnilarga men qolsam bo'lardi. Jim bo'l. Nima degani? Qayerga borsalar qo'yin tushirib yuradilar. Unaqa dema? Akang-ku, bu nima deganing? Ha? Akam bo'ladi-ya. To'g'risi, voyjon. Voy, tavba. Abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Hozir, yana bir qilichi. Qayta qiling, bolam. Abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Telefoni o'chiq. Tinchlikmi? Nimadir boshlagan yana. Bekorga telefon o'chiqmas buningizni. Uni majim bo'lgan bolajonim. Men o'g'lingizga telefon qilaychi. Ha, bolam qiling. Qiling bolam. Shuning uchun oldingizga xol so'rab keluvdim, aka. Uzr Aliyor. Hozir. Uydan. Bema. Kelinayim. Ha, muborak. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim. Va alaykum assalom. Nimaga? Ilyos telefoni o'chgan. Xavotir olib qo'ng'iroq qilayotgandik. Tinchmikin Ismoiljon bolam? O'g'ling Ilyos kasalxonada. Xavotir olma, hammasi joyida. Biror narsa bo'lsa, menga qo'ng'iroq qilardi. Xavotir olma. Ha, bo'lar bo'lmas narsalarga hadib telefon qo'yurmalaring. Ishdaman. Oldimda odamlar bor. Xo'p. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Oyim yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Xo'p, bo'pti, bo'pti. Qarab turinglar. Uzr, Adiyor. Hech qisi yo'q. Ha, nima haqda gaplashayotgandik? Tog'ga borib dam olib kelmaymizmi deyotgandim. Yaxshi bo'lgan. Borib keldilar. Voy, xayriyat, ey bolam, ey. Bu yerda bir gap bor. Bekorga o'chiqmas telefoni. Erketoyingizni. Ey. Hozir. Uzr. Kasalxonadan. Labbe, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ikromjon. Va alaykum assalom. Ha, Mahmud aka, eshitaman. Kasalxonaga darhol yetib kelishingiz kerak. Tinchlikmi, nima gap? Ismoiljon aka kimdir suiqasd qildi. Nima? Ha, shunaqa. O'zi yaxshimi? Yaxshi. Hali ham baxtimizga hamshira vaqtda kirib qopti. Siz hoziroq kasalxonaga yetib kelishingiz kerak. Ichki ishlar xodimlari ham kelishgan. Siz bilan gaplashmoqchi ekan. Hozir yetib boraman. Ketdik. Bu
Bo'l, qarang qanaqa rasmlarni topdim. Nasiba esingdami? Kichkinaligingda boshing kichkina, burning katta edi. Voy, o'zingni bo'l. Hech o'ylay qaraganmisan? Voy, oyijon, nega bular shunaqa ekan? Bolaligidan bir-biri bilan chiqishmaydi. Oyijon, esingizdami? Nafisa shunaqa tannozidi. Birovnikiga mehmonga borsak, eshigini tagidan kirmasdi. Shunday turaverardi, qo'lini ko'tarib. Shuni ayting. Mana unisi bo'lsa aksi. Itam qolmasdi buni dastidan. Voy, mushigam qolmasdi, dumidan sudrab tortdi. Hali ham shunaqasan. Ey, shayton qiz. Kim tushib olmaydi. Alo? Alo. Muborak. Labbay. Men hozir kasalxonaga ketyapman. Ha, tinchlikmi? Ismoilning joniga kimdir suiqasd qilmoqchi bo'pti. Nima bo'pti? Nima gap oyi? O'zi bolam qalay tuzdimi? Men o'zi endi ketyapman shifoxonaga. Nimaga qizing ham, kuyoving ham telefonni ko'tarmaydi? Bilmayman. Qizinga telefon qil. Kuyin tez shifoxonaga yetib kelsin. Hop. Tinchlikmi bolam? Oyi. Ismoilga kimdir suiqasd qildi. Voy. O'tiring. Bu joy bo'ladimi? Qo'shib bosing. O'zi tuzuk ekanmi bolam? Voy bolam kimga kerak bo'pti? Voy parvardigor, iloyo sop. Ikrom aka, siqilmang aka. Asabiylashmang. Sizga mumkin emas asabiylashish. Qo'ysizchi. Siqilmang Ikrom aka, hammasi yaxshi bo'ladi. Qanaqa qilib asabiylashmaysan? Bolani uxlatdingmi? Ha, uxlashdi. Yaxshi. Assalomu alaykum oyijon. Oy, nega telefonni ko'tarmaysizlar? Ering qayoqda? Tinchlikmi oyi? Ukayni joniga kimdir suiqasd qildi. Nima? Kasalxonada. Nima? Ha, eringa ayt, tez biznikiga kelsin. Ismoil o'zi yaxshimi? Bilmayman. Eringa ayt, tezroq biznikiga kelsin, kasalxonaga olib boradi. Hop. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ismoil joniga kimdir suiqasd qilmoqchi bo'pti. Tez boraylik. Oyjon yig'lamang. Choy iching. Bolam o'rningizdan turing, kiyining, boringlar endi. Xo'p, oyi. Qizim yaxshimisan? Assalomu alaykum dadajon. O'tir o'r qizim. Keling. Va alaykum assalom. Ha qizim. Kim o'yla tushunaqa ishlar bo'lib ketadi deb. Lekin sen ko'p siqilma. Ko'p o'ylab siqilaversang, kasal bo'lib qolasan. Agar senga bir narsa bo'lsa, onangam men ham buni ko'tara olmaymiz. Shuning uchun ko'p siqilmagin, xo'p? Xo'p. Hal hammasi yaxshi bo'ladi.
Butun umring oldingda. Xo'pmi qizim? Xo'p bo'ladi dadajon. Barakalla. Eng muhimi, sizlar sog' bo'lsanglar bo'ldi. Ha, ona qizim. Ona qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hammasini o'zim hal qilib beraman. Xo'p? Xo'p. Ko'p o'ylama. Arada niqoblari bor edi. Achki taqib oluvdilar. Yozing. Ustlarida oq xalatlari bor edi. Mana bunaqa doktorlarga o'xshagan oq xalatlari bor edi. Ko'rinish taxminan qanaqa edi? Eslolasizmi? Yo'q. Nima gap? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lingiz Ismoilni joniga kimdir suiqasd qilmoqchi bo'pti. Sen qayerga qarading? Ada men o'tirgan edim qarab. Kimdir kirib, akamni nafas oladigan apparatlarni o'chirmoqchi bo'pti. Sen yana telefon o'ynadingmi? Yo'q, ada. Telefon bilan bandmiding? Yo'q. Ahmoq. Ekrom aka, Ekrom aka. O'zingizdan bosinglar. Sizga savilish mumkin emas. Ikrom aka. O'g'li Ismoil joniga aniq suiqasd qilmoqchi bo'lishgan. Biz barcha kameralarni ko'tardik, lekin afsuski birorta joyda gumonlanuvchining yuzi aniq tushmagan. Yaxshilab o'ylab ko'ring. U bu kimdan gumoningiz yo'qmi? Balkim dushmanlaringiz bordir yoki Ismoilning dushmanlari bordir. Hech kimdan gumon qilmayman. Lekin kim qilganini aniq bilaman. Bolam. Hey, nima bo'ldi? Nima qilib qo'yding? Hech narsa bo'lgani yo'q. Shu yerda o'tirgan edim. Kimdir kirib, akamni apparatlarini o'chirib qo'ymoqchi bo'pti. Yaxshiyam. Vaqtida hamshira kirib qoldi. Ha, shu telefon bo'lmadi senga. Ha, nega akanga qaramading? Nega seni tashlab ketdi qarashga? Ha, Ilyos akang o'lib qolsa nima bo'lar edi? Bunaqa demang bu jon. Adam qanila? Adam ichkarida Melisa bilan gaplashib o'tiribdilar. Akang tuzdingmi? Ha, yaxshilar. Oy, xavotir olmang. Men Ismoilni ko'rmasam bo'lmaydi. Abi yerginin kursun sana tomiya. Thank you.
Hazır. Hazır. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, yo'ldosh Nosir akaning xonadonlari shumi? Ha, shu. O'zlari uydamilar? Uydalar. Chaqirib oling. Sizlar kim bo'lasizlar? Jinoyat qidiruv bo'limidanmiz aka. Iloj bo'lsa chaqirib oling iltimos. Xo'p, xo'p. Qani, kirib turinglar. Kiring. Hozir. Xo'p. Dede, sizni kimdir tashqarida so'rab keldi. Kim ekan? Bilmadim, forma deyken. Biz jinoyat qidiruv bo'limidanmiz, deyapti. Tinchlikmi? Bilmadim. Jinoyat qidiruv bo'limidan? Tinchlikmi, dadasi? Tinchlikmi? Onasi. Bilmadim, hozir bilamiz. Ha, yurchi. Oyi, yuring. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Yo'ldoshingiz aka, siz bo'lasizmi? Amin. Ustingizdan shikoyat arizasi tushgan. Biz bilan idoraga borishingiz kerak. Shikoyat? Tinchlikmi, dadasi? Tinchlikmi? Kim shikoyat bergan? Idorada tushuntiramiz. Mayli. Kiyim almashtirib olsam bo'ladimi? Yo'q, juda ham shoshilinch. Xo'p, kiyim bo'la qolsinlar. Yeniga kiyib olsin. Mayli, faqat tezroq. Xo'p. Qizim, yugur. Dadangni kiyimlarini olib chiq. Xo'p. Menikini ham olib chiq. Dadasi nima bo'lyapti? Tushuntirib gapiring, tinchlikmi? Bo'ldi, bo'ldi. Xavotir olmang, hammasi joyida. Men o'zim borib kelaman dadam bilan. Akangnikini ham olib chiqdingmi? Bolalar, oyijon, sizlar hammanglar uyga boringlar. Men dadang bilan qolaman. Bolam, men ham yoningizda qolay. Yo'q, oyijon, bu yerda sharoit yo'q, qiynalib qolasiz. Undan keyin uyda bolalarga bosh bo'lib o'tirganingiz yaxshi. Men qola qolay, oyijon. Yo'q, uylarga boringlar. Dadang bilan qolaman. Sen bu uyinga qaragin yaxshilab. Hali senga gapim bor. Uyga boraylik, gaplashamiz hali. Xo'p, oyijon. Endi bora qolaylik. Ketdik. Yuring, bujon. Tegmaye menga. Yetgan joyim mashi, akalarimniki. Maza qilib o'ynab kulib o'tiramiz. Ey, to'xta. Akalaringni tanishtirmaysanmi? Ha, tanishtir, o'rtoq. Harakat qilaman, lekin va'da bermayman, boraman. Qarade. Bu anu qarz nima bo'ldi? Qaysi qarz? Anu bergan qarzim nima bo'ldi? Oldilaringmi? Avmi? Ha, o'sha. Sardor bor-u? Bermayapti-ku. Ne bermayapti? Gaplashdilaringmi o'zi? Teymalaring deding-ku o'zing. Ayo, bo'ldi. Borib gaplashib ko'rlaring. Og'irlikmi? Ha, bo'ldi. Qanaqa olishni bilasan o'zing. Borib, qana bo'lsa ham olib kellaring. Borlaring. Mana shuda ahvol, o'rta. Hali o'rganib ketadi. Hozir 1 minutda kelaman. Shu yerda bo'lib turlaring, xo'p? Bora qo'y, o'rta. Avmi, hal bo'lish kerak shu bilan. Naqa, bitishi bilan aytaman. Assalomu alaykum. Aka, va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Tuzumisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qalaysizlar, bolalar? Yur, o'rta. To, yur, meni yetli, yur. Shunday qilib, ta'kidlashingiz bo'yicha Shomurodov Ismoilning suiqasdida aloqangiz yo'q, shundaymi? Juda ham kulgili savol.
Nima deb javob berishni ham bilmaysan. Boricha javob bering bo'ldi. Ha yoki yo'q. Yo'q. Hech kimga suyqas qilmaganman. Aloqam ham yo'q. Bo'ldimi? Kulgili savollaringiz tugadimi? Asabiylashmang, hurmatli fuqaro. Xizmat vazifamizni bajaryapmiz. Xo'sh. Marhamat Nosir aka. Tanishib chiqasiz. Hammasi o'zingiz gaplaringiz bo'lsa, sana qo'yib imzo qo'yasiz. Yaxshi. Tergov tugamaguncha shaharni tark etmay turasiz. Bo'ldimi? Bizga ruxsatmi? Ruxsat. Ha, darvoqa. Agar menga tuhmat qilishyapti deb o'ylasangiz, qarshi da'vo ochishingiz mumkin. Bu sizning qonuniy huquqingiz. Hech kimga apellyatsiya bermayman. Hech kimdan da'vom yo'q. Meni tinch qo'yinglar. Ruxsatmi? Ruxsat. Rahmat. Kel ukam, keldingmi? O'tir. Xormela aka. Qalaysan ukam? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Rahmat aka, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Zo'r aka, rahmat. O'qishlaring qanaqa? Hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q aka, qanaqa muammo? Kim xafa qiladi? Sizlarni ukelaman-ku aka. Yaxshi. Ha, seni bekorga chaqirganim yo'q ukam. Senga ish bor. Xo'p, qanaqa ish aka? Xullas, senga yangi mol. O, boshqacha-yu bu. Sifat qanaqa? Ko'rinishda kami? Sifati a'lo. So'raganda ayb yo'q deyishadi-yu aka. Ha, ukam, klientlaring ko'payib ketganda bilasan sifatini. Narx qanaqa ekan buni? Voy. Rostanmi? Tepasi saniki ukam. Xohlaganingcha foyda qilaver. Rahmat aka. Qancha mol kerak bo'lsa, shuncha yetkazib beraman ukam. San klient topga bersang bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Unisidan muammo yo'q. Bo'ldi ukam. Ruxsat senga. Buni hozir nima qiling? Bu senga realga ukam. Yana qancha kerak bo'lsa aytaver. O'zim olib kelib beraman hammasini. Voy. Rahmat, rahmat aka. Bo'ldi, ruxsat. Sog' bo'ling. Xo'p, ukam. Yaxshi. Yo, menga qaralaring, bo'ldi, qilaring o'ylashchi. Sallagancha hozir zo'rga solib qo'yganman. Yetdi, yetdi. Tazgina o'ylaylik. Yo'q, yo'q. O'rta. Shu ishga baribir ko'nglim bo'lmayapti de. O'zimiz zaharlanganmiz yetmagandi. Endi odamlarni ham zaharlaymizmi? Menga qaragin, nimalar deyapsan? Qanaqa odamlar, qanaqa zahar? O, bu biznes, biznes, boshqa ish narsa emas bu. Tushunasanmi? O'rta, agar ertak ko'chada qolib ketsa, birorta odamlar yordam bermaydi san bilan menga. Biznes qilish kerak, soqqani qilish kerak, o'rta. Bo'ldi, o'zingdan vijdonli yasab olmagini qo'ysang-chi. Yuring, undan ko'ra dam olamiz. Tur. Mashinangga nima o'rnatib olding? Display. Nima u? Bunda mashina haqidagi hamma ma'lumotlarni ko'rsatib turadi. Qayeri soz, qayeri nosoz. Undan keyin mashinani ko'p funksiyalarini shu orqali boshqarsa bo'ladi. Zo'r ekan-ku? Ha. Biz yaratgan dastur asosida o'rnatilgan. Yaxshi. Menga ham bir o'rnatib berarsan shunaqasidan. Xo'p.
Husan telefon qilyapti. Ko'tar. Alo. Alo. Ha, Husan. Dadam qani? Yonimdalar, tinchlikmi? Qayerdasizlar hozir? Uyga qaytyapmiz. Ha, nimaga menga? Men tushunmayapman, nimaga menga bir og'iz aytmaysizlar? Shunda telefonni o'zdi, hal qilardim-ku. Shuncha tanishlarim bor. Borisham shart emas-ku u yoqqa. Bo'ldi, o'zingni bos, hammasi yaxshi. Nima deganing? Qayerdasizlar hozir? Uyga kelyapsizlarmi? Uyga yaqinlashib qoldik. Bo'pti, hozir uyga chiqaman, gaplashamiz keyin. Dada uyga chiqaman deyapti. Kelmasin. Uyda dam olsin. Ertaga gaplashamiz. Xo'p, xo'p. Husan, bo'ldi, ertaga gaplashamiz. Chiqmas ekansan, buguncha damingni olorgin. Yaxshi dam ol, bo'pti. Parokandadur hayollarim qaylarda suzar. Parokandadur tuyg'ularim bemor uzr. Parokandadur yurak nafas oladi bazur. Parokandadur sevgim nechun beradi oson. Son deganlari bir-biriga doim beradi azob, berib bestaroq qiladi xunob. Har qadamida qo'yib bu tuzoq. Nechun bu odam nasli doim qilib isyon qiladi gumon. Ergashtirib shayton unutar baslini abadiyatini qiladi xazon. Vafonimi do'st nima unutamiz sotamiz. Arzimagan mardoq deb vijdonni yo'qotamiz. O'zimiz kabi foniy maxluqqa ko'ngil qo'yib ertaga boqiy zotga qanday qilib boqamiz. Vafonimi do'st nima unutamiz sotamiz. Arzimagan mardoq deb vijdonni yo'qotamiz. O'zimiz kabi foniy maxluqqa ko'ngil